Bu yerda nima bo'lyapti? Hozir men Kompotni o'ldirishga ketyapman. Ha ha ha. Kompotni uyini ko'raychi bir, o'zi yo'qmikan? Sekingina, житель lar, Kompotni o'ldiraman. Sekingina qamoqxonaga qamab qo'yaman. Kompot, men bilan hazillashma. Kompot, och eshikni, och, och, Kompot. Och, och. O'zim kiraman, mayli, qulflab oldim. O, bu yerda nima bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Bilmayman. Nima bo'layotganini yo. Bolalar, endi Kompotni qafasga olishimiz kerak. Nimaga? Chunki u bizani sotgan. U ko'plab yomon ishlar qilgan, shuning uchun. Yashinib olishim kerakmi? Men Kompotni uyiga yashinib olmasam bo'lmaydi. Ana Kompot. Ko'rmasin meni, ko'rmasin. Uyga kirganimda ko'rmasligi kerak-ku. Ha, mayli, sekin ko'raylikchi. Oynadan sekin qarab ko'ramiz, qani. Oynadan sekin qochamiz. Sekin ko'raychi men. Yo'q, bo'ldim. Buni sindirish qiyin bo'lyapti. Yo'q, bo'ldi. Hammaga salom. Bugun men o'tiribdim, mana shu narsani sindirib bo'lmayapti, bo'ldi. Nima qilsam bo'ladi? Bilmadim endi. Ketdik, nimadir keldi-da. Oynani sindirilgan ovozi keldi. Bilma, kim ekani? Hozir tekshirib ko'ramiz, bola. Hozir chiqaylik. Hozir chiqamiz, bola. Hozir chiqyapmiz. Yo, buni politsiyalar. Ha, nimaga politsiya? Kimni ko'r, bitta o'g'rini ko'rmadingmi? Yo'q, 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 yo'q. Politsiyalar qanaqa bu yerga kelib qoldi? Voy dod. Rostdan ham ko'rmadingmi? Yo'q, yo'q, ko'rmadim men hech kimni. Men oddiy mana shu narsam bilan o'tirgandim. Nima qilib? O'sha bitta narsam bordi, o'shani tuzayotgandim. Nimani? Nima? O'sha ventilyatormi nimadirda. Ha, yaxshi. O'sha o'g'rini ko'rsang bizga xabar ber. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Nima qilyapsan? O'tiribman, jim o'tiringlar. Ketdi. Nima qilyapsan? Jim o'tir. Seni hibsga olamiz. Nima? Nima? Meni hibsga olmanglar, nima? Men nima yomon ish qildim? Yaxshisi ketaman. Jimgina ketda qolaman. Hech qayerga ketma. Qo'riqchilar, uni o'rab oling. Yo'q, yo'q, o'rab olmang, o'rab olmang. O'rab olishadi. O'rab olmang. Endi qamaymiz. Qamaman, ketdim men. Bo'ldi, meni kishanlashdi. Ho, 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 endi ketasan biz bilan. Yo'q, endi qanday qilib chiqaman? Ho, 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 ketasan, ketasan. Ketmayman, men chiqaman, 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 chiq, chiq, chiq. Bo'ldi, chiqolmayapman. Chiqolmaysan-da, biz seni qamoqqa olamiz. Qamoqqa ketasan. Yo'q, yo'q, qamoqqa ketgim kelmayapti, iltimos. Men nima qildim sizlarga? Voy, men nima qilib tashladinglar? Qamoqqa ketasan. Jim o'tiringlar. Bo'ldi, qaranglar mani. Jim o'tir, ketdik qamoqqa. Yo'q, yo'q, bormanglar, bormaylik. Meni olib bormanglar, iltimos. Olib boramiz. Buni ushlanglar qani. Yo'q, yo'q, ushlash kerak emas. Qochib ketma. Bitta qimirlasang bilasan-a, o'ldiramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Sizlar adashib tushdinglar menimcha. Yo'q. Yo'q, mendan olib tashlang bularni. Yo'q, endi sen qimirlama, qocha olmaysan baribir. Qochma, otib tashlayman hozir. He, bola. Bola. Bola, men eplab qochib oldim desam, bular meni ushlab urishdi. Ortiqcha harakat qilma, bolakay. Ey, jim o'tiring, ey, bolakay emasman. Bo'ldi, qurollaringni tasha. Ye, billa, nima qildinglar mani? Bunday qilmanglar, qamaga tiqmanglar, iltimos. Tiqamiz seni. Tiqishimiz kerak o'zi. Yo'q, men nima qildim, bola? Aytinglar, men nima qildim bularga? Ha, mayli, kiraychi. Bolalar, qamoqxonaga kirib qoldim. Endi shu yerda jimgina o'tirasan. Qochishni xayolingga keltirma. Keltirma. Ketdi politsiyalarim. Endi nima qilaman, bola? Nima qilaman endi, bola? Mana kishanlarni yechib oldim. Qo'noq kishanlarni yechib olding. Shunchaki kishanlarni yechgim keldi, yechdim-da. O, yechol. Ha, mayli, yechgan bo'lsang mayli. Qochib ketma, qochishni xayolingga ham keltirma. Bolalar, ular jinnida. Mani nimaga qamoqqa olishdi bilmadim, bola. Qanday qilib qamoqqa olishdi? Men nima qildim ularga? Aytinglar, aytinglar o'zinglar. O, jim o'tir. Endi seni shu yerda juda katta xavf kutyapti. Nima deyapti, bola? Juda katta xavf kutyapti deb jinnilarmi? Sen jinnimisan? O, jim o'tir, meni jinni dema. Ha, bola, ular jinnida, jim o'tiringlar. Menga nima bo'lyapti? Kompot bir tashqariga chiqaychi. Kompot bormikan, yo'qmikan? Bir chiqib kelay mayli. Chiqib kelaychi. Kompot. Uyini nimaga buni tashlashgan? Kompot. Uyi nimaga bunaqa? Kompot, kompot. Bir uni uyiga kirib ko'raychi. Uni bir topaychi. Voy, bu yer nimaga bunaqa teshiklar bo'lib yotibdi? Ha, mayli. U qishloqqa ko'rmadingmi kompotni? Yo'q, ko'rmadim. Ha, ko'rmagan bo'lsang, kompot yo'qolib qolibdi. Qayerga? Bilmadim. Men ham hozir turdim shovqinlardan. Ha, yaxshi unda. Men kompotni qidiray. Ma, xayr. Mayli, xayr, qishloqqa. Ha, xayr. Xayr, ketdim men. Boshqa joylarni ham bir ko'ray. Xayr. Ketdim. Hozir ketaman hozir. Uni topolmayapman, ketdim. Botlarni ham yo'q. Qayerdan topsam bo'ladi kompotni? Kompot, kompot, kompot. Cho'rtamsan? Bu kim? Hey, hey, kimsan? Oy, kimsan? Oy, kim bo'ldi? Ketdim men bir merga aytaychi. Ketdim merga aytaman dey. Men nimaga bunaqa qamoqqa ushlab o'tiribsizlar? Meni chiqaringlar davay. Yo'q, seni chiqarmaymiz. Nimaga chiqarmaysizlar? Men chiqishim kerak axir. Yo'q, chiqarmaymiz. Chiqaman deb baribir. Chiqolmaysan. Buni mahkam qamab qo'y. Xo'p, bo'ladi. Mayli. Keyingi qismda u o'ladi. Ha, o'ladi. Nima deyapsizlar? Ye. Nima bo'lyapti? Zilzilami? Mayli. Ye. Yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Yaxshi bo'lsang yaxshi. Ha, yaxshiman. Ha, xayr. Xayr deyapmanmi? Mana u yerda qamoqga olishdi, qishloqqa ishonyapsanmi? Qamoqga olishdi. Nega? Bilmasdan olib qo'yibsiz endi. Olib qo'ymanglar-da, mayli endi. Qishloqi bilan berganmiz-ku, uni keyin uni ushladinglarmi? Ha, ushladik. Xayriyatki, qishloqi bizga xabar berdi. Kampon, men ularga xabar berdim. Ha, yaxshi. U bizga xabar berdi. Ha. Eng muhimi hammasi joyida. Ana u yerlarimni endi to'g'rilab qo'yaman. Ha, mayli, politseyskiy sizdan bora qoling. Ha, xayr, politseyskiy. Ha, yaxshi, xayr. Ye, menda bitta ideya bor. Siz uni ushlab bunday qilib ushlab oling, sekin uyimdan. Ha. Ho, to'g'ri ideya. Ha, to'g'ri aytyapti, to'g'ri. Ha, to'g'ri ketdim. Endi sekin o'sha rejani qilamiz. Xo'p, bo'ldi, qilamiz. Ha, qilyapti. Hozir politseyskiylar o'sha rejani qilishga ketdi, bolalar. Yaxshimisizlar? No, mani bilmasdan qamoqqa yuborishibdi bolalar. Hammaga xayr. O'tgan videolarga ko'rishguncha.